Joriy yilning 11-oktyabr kuni Tojikiston tarixidagi 6-chi prezidentlik saylovi bo'lib o'tdi. Dastlabki natijalarga ko'ra, amaldagi prezident Imomali Rahmon qariyb 91% ovoz bilan g'alaba qozondi. Sputnik Tojikiston manbasi millat peshvosi prezident Imomali Rahmon haqida qiziqarli faktlarni e'lon qildi. Demak, ular bilan tanishing. Imomali Rahmon 28 yildan beri mamlakat boshlig'i, ulardan 26 yili prezident sifatida. Kechagi saylovlardagi g'alabasi tufayli kelasi yil Rahmon hokimiyatdagi yillar soni bo'yicha Qozog'istonning sobiq prezidenti Nursulton Nazarboyev bilan tenglashib, keyin uni ortda qoldiradi. Imomali Rahmon 6 marotaba qilingan suiqasddan omon qolgan. Birinchi va eng shov-shuvlisi 1997-yil aprelda tarixiy tinchlik shartnomasi imzolanishidan va fuqarolik urushi tugashidan bir necha oy oldin sodir bo'lgan. Oxirgisi ma'lum qilinmagan. Qo'lida avtomat ko'tarib qurolli mojaroda qatnashgan post-sovet hududidagi prezidentlar orasida yagonasi. Mamlakat uchun eng qaynoq vaqtda u otryadlardan biri tarkibida jang qilishga muvaffaq bo'ldi. Tojikistonning bo'lajak rahbari 1971-1974 yillarda Tinch okeani flotida dengizchi sifatida harbiy xizmatni o'tagan. Imomali Rahmon Makkaga borib 4 marta haj qilgan. Imomali Rahmon tirikligidayoq Tojikiston qahramoni unvoniga sazovor bo'lgan mamlakatdagi yagona odam. Imomali Rahmon mustaqil davlatlar hamdo'stlik rahbarlari orasida eng ko'p farzandli ota hisoblanadi. Uning 7 qiz va 2 o'g'li bor. Imomali Rahmon siyosiy karyerasidan oldin elektrchi va savxoz direktori sifatida faoliyat olib borgan.